assalomu alaykum xuloliddin uz youtube kanalini kurash muxlislari sizlarga mana yana xudo xohlasa yangi kurashlarimiz bor ekan navoiy viloyati novbahor e tumanida mana shu bugungi videoda solimlari bu kurashga qo'yilgan xudo xohlasa ikkita tuyasi bor uchta toyi bor to'rtta ho'kizi bor 15 beshta qo'chqori bor yigirmata sarkasi bor keyin undan tashqari ellik million so'm pullari qo'yilgan do'stlar agar kuzatuvchilar bo'layotgan bo'lsa rash muxlislari uchun bir dona layk ayamaysizlar iloji boricha har bir ko'rgan videoga bitta bitta layk bosib qo'llab quvvatlab tursanlariz bizga shuni o'zi yetadi iloji boricha surxondaryo qashqadaryo palvonlari ko'rayotgan bo'lsa hamma palvonlarimiz taklif qilgan o'sha kuniga to'y solib qo'ymasin iloji boricha palonlarni hammasini taklif qilamiz chin dildan beraman degan to'y egalari iloji boricha kelasilar zohid polvonlar katta katta polvonlarni hammasini kurashga taklif qilyapti to'y egalari iloji boricha kelinglar kurash kuni soat yettidan to to'qqizgacha osh beriladi to'yxonada undan keyin soat o'n birdadan to kechgacha kurashimiz boshlanadi iloji boricha yetib kelinglar mehmonlar